70 yil el yashab Qur'on Tavrotsiz, erlar nochor qoldi ayol avrotsiz. Zamon duradigori asbob yaroqsiz ilma teshik tomni yamashga tushdi. Qor qora yog'moqda, yomg'ir za'faron, daryolar o'rnida oqmoqda armon. Har rahbar o'zicha chiqarib farmon, boshqalar bir-birin talashga tushdi. Har yerda hokim haq, arboblar g'olib, qonun ularniki, ularda qolib, haqiqiy aybdor bir chetda qolib, jazoni boshqalar o'tashga tushdi. Na shomda ishing bor, na tongda yoding, aroq uyqu bo'pti bor e'tiqoding, jahon sahnasidan o'chmoqda oting, o'zgalar nomingdan so'zlashga tushdi. Ko'kda yo'q Ulug'bek ochgan yulduzlar, ko'hna Buxorongni yemoqda tuzlar. Yer osti ganjlaring o'zgalar ko'zlar, izlab, kovlab, tashib gizlashga tushdi. Jannat O'zbekiston, jannating qani? Shuncha mehnat qilding, mehnating qani? Suyangan, sig'ingan davlating qani? Har daydi it seni talashga tushdi. Ko'rganing, bilganing paxta bo'libdir. Aqling, tafakkuring axta bo'libdir. Yuz sariq jigaring so'xta bo'libdir. Nasling shajarasi butrashga tushdi. Hayronman sen o'zbek degan millatga. Yeringni to'ldirding maraz illatga. Ne javob aylarsan bunday kulfatga? Qara, poydevoring nurashga tushdi. O'ynab qo'yay.